چوچوی دملاب اوتر ولیله چونکی مسئله منم هم سپارک مزنه شو نگه نرده ایتا من خمه ایلا خویل خالص له چونکی بنا نگه نرده خاله یچیم گویم بگن اونچه منچه آدم لیچ باده بزه اولده هنچه ارزان گویم همز یا بیادم لیکن بزه ده سو تیکن خاص سپارک تاپ گویدم چکی سپارکی بنا نگه نرده یچ خطن تاپا مسئله گیله گی بزه گفل بالا مزه اگر تاپ سیله هم اوزمزه گاب کلیله خدا خالصه Sparkimizda 2016-17 ekan kraslari top tozali bo'lib qaraver ketyaptilar. Metan gazlari bor, to'rtta yumshoq balon. Xo'p. Mexanika apshkalarida qirilgan-sirilgan joylari yo'q. Mashinamizda 120 ming bo'lgan ekan. Qalin holatlari yaxshi chiqib taqib qo'yishgan ekan. Bejigar tutlari bor, yaxshi bo'l. Orqa holatlari yaxshi. Masalan, mashinani tez-tez ko'rsatib ketaman. Xo'p, mashinamizdan holatlari juda ham tetik. Xudo xolisa olasizlar, baraka top mazax paydaysizlar. Umuman ish yo'qotdilar egalari. O'zim haydaganman, bir xil mashina yo'qotdilar. Pul kerak bo'lgani uchun zaruratdan sotolmadim deyaptilar. Abu Sparkimizdan narxi 4190 dollardan okalarim egalar nomerlari Telegramda bo'ladi. Tez Telegramga o'tib egalariga telefon qilib, baraka qolishingiz mumkin, lekin bunaqa narxda menimcha bunaqa Spark hech qachon topa olmaysizlar. Shuning uchun suv tekinga podpiska bosib qo'ysanglar, hali bundan arzonlari ham, bundan suv tekinlari ham oldinda bosinglar. Kelayotgan hamma mashinaning egalari mana mana shu Telegram kanalida bo'ladi. Mana mana shu silkadan o'tib olasizlar.